allohga shukronalarimiz bo'lsinki mana ramazon oyini ham deyarli yakunlab qoldik allohning marhamati fazli inoyati bilan oxirgi o'n kunliklarida ibodat qilishlik baxtiga musharraf bo'lib turibmiz hammamiz ramazon oyi kirganda buyog'iga ezgu ishlar xayrli ishlar toat va ibodatlarda turishlikni allohdan so'rab qo'limizdan kelganicha duolar ibodatlar qilyapmiz ammo mana shu oxirgi o'n kunligida yanada ibodatni duoni kuchaytirmoqligimiz kerak chunki payg'ambarimiz alayhisalotu vassalam ayni mana shu oxirgi o'n kunlik ichida qadr kechasi yashirilganligini aytib o'tadilar ramazon oyini yigirma oltinchi kunidan yigirma yettiga o'tar kechasi laylatul qadr deb aytgan ulamolar sahobalar ham juda ko'pchilikni tashkil qiladi lekin ayni mana shu kunga suyanib olmaslikka ham targ'ib qilinadi aslida oxirgi o'n kunlikni mana shunaqa tog' kunlaridan qadr kechasini izlamoq kerak nima uchun qadr kechasiga bunchalik ahamiyat berildi azizlar alloh taolo o'zi qur'oni karimda laylatul qadrni fazilatini hatto payg'ambarimiz alayhissalomni o'zlari ham bilmasligini ta'kidlab aytadi ya'ni alloh taolo aytyaptiki biz qur'oni karimni qadr kechasida nozil qildik sizga qadr kechasi nimani bildirdi ya'ni siz qadr kechasi degandan nimani bilasiz deb payg'ambarimiz alayhissalomdan allohni o'zi so'rayapti rasulimiz alayhissalom olloh bildirgan narsani biladilar alloh taolo shu savolni beryapti sizga laylatul qadr nimani bildirdi Allah, keçesi, bu orqasidan o'zi javob berib aytyaptiki alloh laylatul qadr hoyrum min alfi shahr qadr kechasi u ming oydan yaxshiroqdir ming oy bu deyarli sakson uch yildan ko'p sakson to'rt yil degani ya'ni kim mana shu kuni bitta duo qilib qo'ysa sakson uch yildan ko'p vaqt ya'ni sakson to'rt yil duo qilganda savobini oladi kim ko'zidan bir tomchi -çı yosh chiqarsa sakson to'rt yil alloh uchun yig'lagan bo'ladi ikki rakat namoz o'qisa mana shuncha savob oladi va yana bu kundi fazilati u kuni osmondan butun farishtalar va jabroil alayhissalom yerga Yani o'sha kunda hammasini qo'llarida ish bilan ya'ni amr qilingan taqdir bilan tushadi deydilar ya'ni o'sha bir yilda butun mo'min bandalarni taqdiri belgilanadi o'sha kuni azizlar bizni qadarimiz o'sha kuni rizqimiz belgilanadi salamun ertalab bomdodgacha toatda ibodatda turganlarga salomlar bo'lsin bu kecha ziyofat qiladigan maishat qiladigan kecha emas azizlar bu kecha uyda oila davrasida toatda ibodatda duo qiladigan kecha tafakkur qilib aytishimiz kerakki yer yuziga butun farishtalar tushar ekan bugun sizni xonadoningizga ham ollohni farishtalari tushadi endi tasavvur qiling uyingizga eng nozik odamni aytaylik bir siz uchun juda hurmatli bo'lgan insonlar mehmon bo'lib kelsa siz ularni tashlab boshqa joyga ketmagan bo'lardingiz qadr kechasida o'tirib er xotin Kalıp, otasinin, onasinin, alıp, ge, ukeler, hem, berip, bir birimizdan rozi rizoli qilib uzr mazur qilaylik farzandlar otasining onasini duosini olib ularni rozi qilsin ota onalar farzandlar haqqiga aka ukalar xonadon a'zolari bir birimizni haqqimizga duo qilaylik uyimizda ham dasturxonga katta e'tibor berib ayollarimizni bir oshxonada ko'p ovqat qilishlikka mashg'ul qilib qo'ymasligimiz kerak aksincha yengilroq taom bilan ko'proq zikr bilan ko'proq duo bilan o'tirmoqligimiz kerak keling azizlar qadr kechalari mana shu oxirgi o'n kunlikka yashirilgan ekan har kuni izlashimiz kerak lekin ko'p kitoblarimizda yigirma oltidan yigirma yettiga o'tar kechasi ta'kidlanganligi uchun judayam katta ahamiyat beriladi ko'pchilik musulmonlar tomonidan shunday bo'lsada uyimizda oilamizni davrasida ota onamizni duosini olish imkoniyatida duo qilaylik uyingizga shuncha farishtalar kelib turgan bir paytda uyingizda ular bilan birga duo qilishlikni alloh nasib qilsin